alaykum. Bugun 3-darsni boshlaymiz. Hop, 3-darsda bitta betdan ikkinchi betga o'tishni o'rganamiz. Masalan, mana shu betda bir narsa qilsak, keyin bitta knopkani bir bossa, ikkinchi bet ochilishi kerak. Uni bugun o'rgataman. Hop, buning uchun knopka kerak bo'ladi. Knopkaning ichiga razmerini kattaroq qilib turib, 25 qilamiz. Oynaq turib, kirib qilib qo'ydik. Bunisini oq qilsa ham bo'ladi. Bu yoqqa keyinga bet deb qo'yamiz. Mana keyingi bet. Hop, mana bu yerda screen 1 deyapti. Mana bitta screen bor. Screen degan yeri bor. Добавить ekran degani. Screen 2ga masalan nom ham yozsa bo'ladi. Klicha qolarsan. Ikkini ochgandan keyin ochiladi bunday bo'lib, bu yer bo'sh bo'ladi. Yana telefonda mana bu knopkasi bor, shuni bossa yana orqaga qaytaradi. Bo'lmasa bu knopkani o'zidan ham qilsalar bo'ladi. Mana ikkita bet ochdik. Bu ekranda o'ziga surat qo'ysa bo'ladi. Mana background image deyapti. Mana upload file deb bosamiz. Replace file deb bosamiz. Bu yerdan surat tanlasa bo'ladi. Mana qo'yildi. Mana bu yerda mana mayli. Landscape desangda, telefon yotgan holatda bo'ladi. Mana bunday bo'ladi. Hop, mana sensorli turibdi, user deb turibdi. Bularni o'zingizlar qo'ysanglar bo'laveradi. Masalan, telefonni aylantirsa teskari o'q qiladi. Title ikkinchi screen bo'lib turibdi. Bo'ldi mana. Hop, surat ham qo'yildi. Mana birinchi bet, keyingi bet deb turibdi bunda. Masalan, bir o'yinda o'tsanglar birinchi играть opsiya deb turadi, shunga o'xshagan bu. Lokiga o'tib turib, mana bittalar knopka turibdi. Knopkani bosib turib, mana knopka bosilganda keyingi betga o'tish kerak. Buning uchun screenni bosamiz mana betda. Pastga tushirsak, bu yerda masalan bittasini olib turib, buni pastga tushirsa ham bo'laveradi. Mana tanlasa bo'ladi. Open screen animation deyapti. Screen 1 olib turib, bu yerda emas ekan to'xtana. Screen 1da emas. Controlga kirsanglar mana open screen name deyapti. Mana ruscha qo'yamiz. Birga kirib turib, blokiga o'tib turib, mana bunda управлениеga kiramiz. Mana bunda открыть другой экран deyapti. Название экрана deyapti. Buni qo'yib turib, keyin mana bu screen 2 deb turibdi. Shuni точно qilib, mana tekstdan yozib olish kerak. Mana. Buni qo'yamiz. Shok. Здесь открыть другой экран. Название экрана deyapti. Bunaqa. Katta qilib turib, screen deymiz. 2 deymiz. Mana endi ikkinchi bet ochiladi.
agar ikkinchi betdan qaytadigan bo'lsak, ikkinchi betga kiramiz. Bitta knopkani qo'yamiz. 25 deb turib, округление deb turib, qaytish deymiz. Masalan, orqaga strokalarni qo'yib qo'ysa bo'ladi hozir. Mana. Mana o'chirib ham bo'ladi. Bunday qilib 40 derlicha. Mana orqaga qaytish knopkasi bo'lib qoldi hozir. Bunday qilib mana belgi qilamiz. Xatosini hisobini o'zgartirib ko'raylik. Bunday tursana. Bunda ham xuddi shu narsani qilamiz. Knopka 1 bosganda upravleniyaga kelib turib, Adressturga ekranga turib, naзвание ekrani aytibdi, bu yerda tekstga screen buni bosganda birinchi bet ochiladi. Birinchi bet buni bosganda ikkinchi bet ochiladi. Masalan, bitta narsa kirib turib, keyingi bet ikki deymiz. Bunga keyingi bet 3 desak bo'ladi. Masalan, настройка qo'yish mumkin. Shunday qilib turib, nima bet qilamiz? Triggerni qilib turib, yana bitta kiramiz. Buni 20 qo'yaylik. Yo'qqa chiqish deymiz. Mana triggerni qilamiz. Hop, ekranni bosib turib, mana yana center deyapti. Centerga qo'yamiz. Bunaqasi ham centerga qo'ysa bo'ladi mana. Orqasiga surat ham qo'ysa bo'ladi. Eskisini tanlab qo'ysam bo'ladi. Mana yangi kirsa ham bo'ladi mana. Mana turadi eski ketganlar. Mana eski ketganlar turadi. Hop, 3-betni ochish uchun yana bitta добавить ekran qilamiz mana. Men 3 deyapti. Endi bunga kelib turib, knopkamiz ko'payib ketdi. Shuning uchun mana bir bossa mana zirni ramka bo'lib qolyapti. Bunga переменный qilib turib, ekran deymiz. 2 deb qo'yamiz. Mana o'zini bosib turib, переменный qilsa bo'ladi. Mana. Bunga chiqish deb qo'yamiz. Bo'ldi. Hop. Ekran 2 mana o'zi o'tdi. Ekran 3 da ham mana buni olib turib, duplicate komponent nima deyapti? To'xtaydi. Mana so'zsiz copy deb bosamiz ekan. Mana bu yoqqa turib, manasini 3 deb qo'yamiz. Mana. Hop, chiqishni bosib turib, chiqish bo'lganda upravleniyaga kirib boshini sanalamiz hozir. Mana. Закрыть приложение deyapti. Mana. Endi bu yerda chiqishni bosganda приложение yopiladi. Telefonda ochib ko'radi ekrani. Mana 3-bet ham ochildi. Ikkinchi bet ochilganda mana bossa yana birga o'tadi. Shunda ham 3 bossa oppoq bo'lib turadi. Yana telefonda mon knopkasini bossa o'zi orqaga chiqaradi. Xo'p, shu bilan 3-darsimiz ham tugadi.